Nima deydi, do'stlar? Hammalarga assalomu alaykum. Mana bugungi pritsepimizni o'z egalariga topshirib yubordik. Akamiz Damas avtomashinasiga фаркоп larni установка qilib, pritsepimizni ulab qo'ydik. Mana bu pritsepimiz размер i 230 ga 130, ходовой, o'sha легендарный размер dagi pritsepimiz. Ha, bo'lib ham balon holatlari yangi. Ramalar Schwiller, bortlar оцинковка. Bortlarimiz mana, tez ko'rsatib o'tamiz. Mana bu holatda ochiladi, yuklarimiz yuklanadi. Mana bu holatda yopiladi, akalar. Ko'rishlaring mumkin. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 99 kod bilan 236 98, 90 kod bilan 176 36 38. Original запчасть lardan chiroyli qilib qo'yapmiz. Yuk ko'tarish qobiliyati dokumentida 750 kg, texnik jihatdan 1,5 tonna olaveradi. Aloqaga chiqasizlar, ishlarni chiroyli qilib bitirib beraveramiz. Qo'shmos, yakkamos, tentli va tensiz holatda pritseplarimiz bor наличие da. Наличие dagi размер lar sizlarga to'g'ri kelsa, ulab beramiz. Yo'q, menga boshqa размер kerak bo'ladigan desa, 3 kun, 4 kun, uzoq bir haftada tayyor qilib beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Qo'shtepa qishlog'ida. 12 ta viloyatga доставка sini kelishgan holatda chiqarib beraveramiz. Filialimiz Bo'yda tumani, Yangiqo'rg'on shaharchasidagilar. Obuna bo'lish esdan chiqmasin, layk bosib, komment yozib turasizlar ekan endi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.